Xabar qilinishicha, Xitoy prezidenti Shi Jinping Suriya prezidenti Bashar Asad bilan telefonda suhbatlashgan. Xitoy Tashqi ishlar ministrligining bayonotida qaraganda, Shi Jinping Suriyaning 50 yil ilgari yangi Xitoy bilan diplomatik munosabat o'rnatgan tunji arab davlati ekanligini hamda Birlashgan Davlatlar Tashkilotida salohiyatga erishish qonun loyihasini tayyorlagan davlatlarning biri ekanligini ta'kidlagan. Asad bo'lsa, Shi Jinpingning Damashqni qo'llaganligiga rahmat aytgan. Rossiya davlat mudofaa ministri Shoygu Rossiyaning Qora dengizga kirgan Amerika harbiy paraxodini kuzatayotganligini bildirdi. U mundaq dedi: "Paraxodda uzun musofilik, yuqori aniqlikdagi qurollarning borligini nazarga olganda, bu paraxodning Qora dengizga sayohatga kelmaganligini bilamiz." Amerika Tashqi ishlar ministrligining bayonotchisi Ned Price Amerikaning Sharqi Turkistondagi vaziyatga bo'lgan cho'nqur andishalarining davom qilayotganligi, biroq Beijing qishloq olimpikni boykot qilmaslik masalasidagi maydonida bir o'zgarish bo'lmaganligini bildirdi. O muxbirning savoliga qarata, Amerikaning maydonida hech qanday bir yangilik bo'lmadi. Biroq mening deydiganim, bizning Sharqi Turkiston vaziyati va Xitoy Xalq Jumhuriyatidagi kishilik huquqi munosabatlik boshqa bir qator masalalarga bo'lgan cho'nqur andishimiz davom qilmoqda degan. Italiya prezidenti Sergio Mattarellaning Aljeriyaga qilgan 2 kunlik ziyorati doirasida ikki davlatning hamkorligini oshirish uchun qadam tashlandi. Aljeriya bilan Italiyaning ma'arif, adliya va madaniyat meroslarini qo'g'dash qatorliq 3 kelishim imzolaganligi bayon qilindi. Qozog'istonning Qarangadi o'lkasida yuz bergan o't oftida 6 ishchining qazo qilganligi e'lon qilindi. Egilinishcha, voqea yuz berganda yer ostida qolgan 64 ishchining 52si bexatar holda yer yuziga elib kelingan, ammo 6 ishchi hayotidan ayrilgan. Shimoliy Koreya Amerika va Koreyani dushmanlarcha pozitsiyasidan voz kechishga chaqirish bilan birga mudofaa iqtidorini davomli kuchaytirmoqda. Davlat qonunining bayonotida qaraganda, Shimoliy Koreyada zambarak o'q etish manevrlari o'tkazilgan. Egilinishcha, tunugun yuqori darajalik hukumat va harbiy amaldorlarning qatnashishi bilan harbiy mashinalashgan qismlar orasida zambarak etish musobaqasi o'tkazilgan. Xitoyning qisman rayonlarida qishning burun kelishi ofatga sabab bo'ldi. Xitoyning shimolidagi rayonlar qattiq qorning ta'siriga uchirdi. Gansu o'lkasida yaqinqi 14 yildan buyongi eng qattiq qor yog'di. Ba'zi rayonlarda havo temperaturasi bir kunda 10 selsiya gradusdan tuvanlab, 0 dan tuvan 16 selsiya gradusga tushib qoldi. Ishki Mo'ng'ul rayonida muz tutish sababidan kelib chiqqan zanjirsimon hodisada 3 odam qazo qilib, 2 odam yaralandi.